Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr informatsion dasturi. Fevral büyük mutafakir şeriat sohibqironi Alisher Navoiy tavallud topgan sana. Navoiyning boy ma'naviy merosi asrlar osha butun bashariyatni hayratga solib, insonlar qalbiga odamiylik, saxovat, mehr, muhabbat ziyosini tarqatib kelmoqda. U benazir ijodkor sifatida o'zbek adabiy tilining rivojiga tamal toshini qo'yib, adabiyotimiz bunyodkori sifatida tarixda o'chmas iz qoldirgan. Mamlakatimizda ulug' bobokalonimiz xotirasiga ehtirom ko'rsatish, asarlarini o'rganish va uni dunyoga keng targ'ib qilishga doimiy e'tibor qaratib kelinmoqda. Dastlabki reportaj Alisher Navoiy tavalludining 583 yilligi munosabati bilan poytaxtimizdagi adiblar xiyobonida tashkil etilgan tadbir haqida. Bir yorishdi zimziyo olam turkiylarning tongi Navoiy. Adabiyotshunos olimlar Navoiyni Turkiya adabiyotining poytaxti deya ulug'lashadi. Sheriyat mulkining mangu sultoni Alisher Navoiy dunyo adabiyotining nodir vakilidir. Buyuk mutafakkir tavallud topgan sana millatimiz uchun haqiqiy adabiyot bayramidir. Bugun adiblar xiyoboni keng jamoatchilik vakillari, yozuvchi shoirlar va yoshlar bilan gavjum bo'ldi. Alisher Navoiy tavalludi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirni O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi raisi Sirojiddin Sayyid ochib berdi. O'z asarlarida umumbashariy do'stlikni yuksak pardalarda tarannum etganlar, ayniqsa turkiy xalqlar birdamligini yanada mustahkamlash yo'lida o'zlari shaxsan ibrat bo'lib ko'p xayrli ishlarni amalga oshirganlar. Hurmatli prezidentimiz tashabbusi bilan Turkiy adabiyot durdonalari 100 yillik majmuasi nashr etilishi Navoiy bobomizning bunday orzu umidlari bugun ham ro'yobga chiqayotganidan dalolat beradi. Mehmonlar va adabiyotshunos olimlar o'z chiqishlarida Alisher Navoiy ijodining o'ziga xos jihatlari va bugungi kunda Navoiyni o'rganishga qiziqish yanada ortgani haqida so'z yuritishdi. Shoir o'tgan sayin ildamlab ketgay, borgan sari yangi Navoiy deb yozgan edi. Navoiyning hikmatlari o'z zamonida qanchalik qimmatli bo'lgan bo'lsa, bugun ham shunchalik ahamiyatli. Shoh Temurning o'zini, Ulug'bekning ko'zini, Navoiyning so'zini xudo bergan o'zbekka. Shunda bobomiz bor. Navoiyga biz hamisha murojaat qilib kelganmiz va bundan keyin ham kerak. Navoiy bizga doimo kerak bo'ladi. Qarangki, Navoiy bizning fikrimizni, tafakkurimizni boyitadi. Yangi topilmalar, biz hali qidirib, izlab topilmalar Navoiyda turgan bo'ladi. Shuning uchun Navoiy doim kerak va bizning bir dasturimiz, hayotiy dasturimizga o'sha komil inson haqidagi, jamiyat haqidagi barcha orzularimiz Navoiyda mujassam. Har yili katta-katta adatlarda Hazrat Navoiy bobomizni asarlari, jamlanmalari, ko'p nusxalarda tarqatilayotgani bu xohlaymizmi yo'qmi, xalqimiz tomonidan Hazrat Navoiy bobomizni ijodlariga bo'layotgan ehtiyojini, talabni bir namunasi deb bilaman. Adabiy kecha davomida O'zbekistonda tahsil olayotgan xorijlik talabalar tomonidan o'zbek tilida Navoiy ijodidan namunalar o'qildi. Jondin seni ko'p sevarmen, ey umri aziz. Sondin seni ko'p sevarmen, ey umri aziz. Har neyniki sevmak ondin ortuq bolmas. Ondin seni kop sevarmen, ey umri aziz. Gurbatta garib shodomom bolmas emish. El anga shafiku mehribom bolmas emish. Otin kafasi chira, yao kizu gul bitsa, burburga tikondek oshom bolmas emish. Tadbir davomida Navoiy g'azallari va hikmatlari jarang sochdi. Unga atab yozilgan she'rlar o'qib eshitildi. Uning g'azali bilan kuylangan qo'shiqlar she'riyat ixlosmandlarini xushnud qildi. Navoiy ijodi bir ummonki, ibtidosi, poyoni yo'q. Bu ummonga qanchalik chuqurroq sho'ng'isangiz, shuncha ko'p duru javohirlarni teraverasiz. Dilga nedir yuqish kerak, Navoiyni o'qish kerak. Danoxon Xatov va Rahmatilla Qudratov yoshlar. Oliy Majlisi Senatining 50-yalpi majlisi o'z ishini boshladi. Video konferensial aloqa tarzida o'tkazilayotgan majlisda mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy hayotiga doir bir qator muhim masalalar muhokama qilindi. Ular orasida O'zbekiston Respublikasining 10 qonuni ham bor. Mavzu tafsilotlari Lobar Po'latova lavhasida.
Oliy Majlis Senatining 50-yilgi yalpi majlisida dastlab kambag'allikni qisqartirishda tadbirkorlik subyektlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilanganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksiga qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Ushbu qonun bilan mamlakatimizning Soliq kodeksiga tadbirkorlik subyektlari uchun yaratgan yangi ish o'rinlari soniga qarab tegishli soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilmoqda. Raqamlarga e'tibor beriladigan bo'lsak, agar keyingi mana yillarda kambag'allikni qisqartirish darajasini qaraydigan bo'lsak, 2022 yilda bu 14% ni tashkil qilgan bo'lsa, 2023 yil yakunlari bilan demak bu 3.1% ga qisqartirib, demak 11% ni tashkil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Demak bu islohotlar o'zini samarasini berayotganligini ko'rsatyapti. Mana shundan kelib chiqqan holda muhokama qilinayotgan kambag'allikni qisqartirishda tadbirkorlik subyektlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilanganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksiga o'zgartirish kiritilyapti. Tahlillar jarayonida senatorlar 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi doirasida ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan yurtdoshlarimizni ishga qabul qilganlarga beriladigan soliq imtiyozlariga ham to'xtalib o'tishdi. Ma'ruzachi ta'kidlaganidek, 50 bittadan 100 tagacha bo'lgan yangi ish o'rni yaratilganda belgilangan soliq stavkasining 50% 200 dan ortiq yangi ish o'rni tashkil etilganda ushbu soliqlarni to'lashdan ozod etiladi. Shundan so'ng yuqori palata a'zolari yana bir dolzarb qonun O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga yong'inlar profilaktikasi samaradorligini oshirishga qaratilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonunni ko'rib chiqishdi. Bu ma'muriy javobgarlikka choralarni kuchaytirishda asosiy maqsad hozirgi kundagi o'sha davlat yong'in nazorati organlari tomonidan berilayotgan jazo choralari kutilayotgan natijani bermayotganligi. Birinchi navbatda Qo'qondagi sodir bo'lgan yong'in, katta yong'in, qolaversa Xivadagi, xuddi shunday mana Farg'ona viloyatida o'sha tadbirkorlarga berilgan jazo chorasi yetarli bo'lmaganligi natijasida 6 nafar fuqaromiz xabarlar bo'ldi, o'sha Farg'ona shahridagi karaoke binosida 6 nafar fuqaro o'shadan chiqib keta olmasdan vafot etgan holatlar aniqlandi. Hukumat komissiyasi mana shu sodir bo'layotgan yong'inlarni joyiga chiqib o'rganib kelib, shunday xulosa qildiki, shu berilayotgan davlat yong'in nazorati inspektorlar tomonidan yozilayotgan o'sha berilayotgan jazo choralari yetarli emasligi natijasida shunday holatda sodir bo'ldi. Kiritilayotgan o'zgarishlarga muvofiq yong'in xavfsizligi qoidalarini buzgan huquqbuzarlarga nisbatan qo'llaniladigan jazo sanksiyalarini oshirish ko'zda tutilmoqda. Kun tartibidan o'rin olgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining bola huquqlari bo'yicha vakili, bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonunga muvofiq ushbu tuzilma qator majburiyat va vakolatlarga ega bo'lmoqda. Muloqotlarda Oliy Majlisning bola huquqlari bo'yicha vakili, bolalar ombudsmani Surayyo Rahmon va hozirda yurtimizda o'g'il-qizlarimizni qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasidagi ayrim ma'lumotlarga to'xtalib o'tdi. 2023 yil davomida 500 ga yaqin murojaat kelib tushgan bo'lsa, undan 23% ga yaqini aynan bolalarga nisbatan turli shakldagi, shu jumladan jismoniy va jinsiy zo'ravonlikka oid holatlar bo'ldi. Afsuski bunda aytish kerakki, nafaqat begonalar, balki ularning yaqinlari va ota-onalari tomonidan bolalarga shunday zo'ravonlik shakllarini qo'llanilishini guvohi bo'lyapmiz. Senatorlar ta'kidlaganidek, mazkur qonun farzandlarimiz huquqlarini himoya qilishda hamda jamiyatimizda uchrayotgan noxush holatlarni bartaraf etishda muhim asos bo'ladi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi o'tkazildi. Bu safar deputatlar poytaxtda issiqlik ta'minoti xizmatlari uchun tartibga solinadigan narxlarni va mahalliy byudjetning 2024 yildagi qo'shimcha manbalarini xarajatlarga yo'naltirishga doir masalalarni ko'rib chiqdilar. Shuningdek, sessiyada davlatimiz rahbarining mahalliy davlat hokimiyati organlari faoliyatining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mazmun-mohiyatiga to'xtalib o'tildi. Sessiyada dastlab davlatimiz rahbari farmonida belgilangan vazifalar haqida so'z yuritildi. Qayd etilganidek, farmonga ko'ra, jamiyat va davlat hayotining muhim masalalarini hal etishda mahalliy vakillik organlarining rolini oshirish maqsadida 33 ta funksiya va vakolatlar xalq deputatlari mahalliy kengashlariga o'tkazildi. Tegishli hududda davlat bog'chasi, maktabini
kurish yoki uni salohiyatini yana oshirish, ya'ni kengaytirish bo'yicha masalani aynan kengashlar hal qiladi. Atmosfera havosini ifloslantiruvchi yoki unga bevosita ta'sir ko'rsatuvchi korxona va inshootlar quriladigan joylar, chiqindilar ko'mib tashlanadigan joylar xalq vakillari roziligi bilan mana belgilanadi. Ya'ni o'sha hududda qanaqadir katta bir tashkilot quraman desa yoki chiqindini masjidga ko'maman desa, buni aholi o'sha deputatiga aytadi. Bu bizga sog'lig'imizga zarar bo'yapti, bu bizani mana genofondimizga ta'sir qilyapti degan masalani ko'proq ochiq aytish kerak deputatlar eshitadi. Shuning uchun bu narsa mana deputatlarga berilyapti, mana shunaqangi obyektlarning qurilishi ularni nazoratida bo'ladi. Farmonda davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan mahalliy kengashlar faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmasligi belgilandi. Shuningdek, farmon bilan 2024-yil 1-oktabrgacha O'zbekistonda mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyatini 2030-yilga qadar rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqilishi nazarda tutilgan. Undan tashqari, shahar yo'lovchilar transportida yo'lovchi va bagaj tashish tariflarini mahalliy kengashlar tomonidan belgilanishi, fuqarolarning alohida toifalari uchun imtiyozli tariflar kengash qarori bilan joriy etiladi. Shuningdek, mana shahar yo'lovchi transportida yo'nalishlarni tashkil etish, yangi yo'nalishlar ochish, bekatlar, to'xtab turish va dispetcherlik manzillarini joylashtirish yerlari mahalliy kengash bilan kelishilishi lozimligi belgilanmoqda. Shundan so'ng sessiya kun tartibidagi masalalar muhokamasiga o'tildi. Deputatlar tomonidan Toshkent shahrida issiqlik ta'minoti xizmatlari uchun tartibga solinadigan narxlar ko'rib chiqildi. Hozirgi kunda mana amalda bazaviy tarif 664 ming. Shundan aholi 14% ni to'lamoqda, 91 ming 960 so'm. Qolgan qismi 570 ming so'm bu mahalliy byudjetdan subsidiya sifatida ajratilmoqda. Shuni mahalliy byudjetga nagruzkani kamaytirish uchun taklif qilinyapti. 91 mingni 15%ga oshirib, aholi uchun tarifni 105 754 so'm qilish, shunda bazaviy tarifni 16% ni to'laydigan bo'ladi aholi. Mana istimochi, mana ko'p qavatli uyda turaman. Issiq suvni yoqqanimizdan keyin sovuq suv oqadi. Ayniqsa ertalab o'sha sovuq suv rasxodini bizaga o'sha 10 yildan beri va'da qilishyapti. Shotchikni qo'yamiz, sbros qilamiz, aplata paytida o'shani hisobga olib, o'shani chiqarib tashlaymiz degan, lekin haligacha bu narsa bo'lmaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala suvni sifati. Kechirasizmi? Kranlarimizda hanuzgacha sariq suv oqadi. To'g'ri, kamchiliklar bor. Uni afsuski 1 yilda, 2 yilda bartaraf qilib bo'lmaydi, lekin biz bu bo'yicha ishlayapmiz. Bizani shu domi tegida elevatorni o'zil biron bir muammo bo'lsa, biz shu BSKlar bilan birga chiqib, qo'ldan kelgancha yordam berib, birga hal qilishga harakat qilamiz. Hamkasblarim yillab yig'ilib qolgan tashxisli quvvatni ayiblarini akaga tashlashdi. Bular Viola 1 yil bo'ldi ish boshlaganiga, men shu shaharda o'rganishidan ko'pchilik xursandki, bular o'zi qamrab olib, absluga qilib, shartnoma qilgan hududlar bulardan xursand. Hozir endi 1960-yilda yotqizilgan trubalar o'zini srok o'tishini tugatdi. O'sha o'tayotganlari o'shalarni ham kamchiligini bular qoldi. Endi ko'proq ajratish kerak. Bo'lmasa, bular haligiga qazishni ham ko'payib ketadi. Haligi trubalarni almashtirishga ham ozmincha xarajat ketmaydi. Sessiya davomida Toshkent shahar mahalliy byudjetining 2024-yildagi qo'shimcha manbalarini xarajatlarga yo'naltirish masalasi ham muhokama etildi. Sessiya so'ngida xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi tomonidan ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan qarorlar qabul qilindi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Dasturlarimizda mamlakatimizdagi ekologik muhitni barqaror saqlash va tabiat muhofazasini ta'minlash maqsadida har bir daraxt o'z pasportiga ega bo'lishi haqida aytib o'tgan edik. Bunga esa daraxtlar kesilishiga moratoriy e'lon qilinganiga qaramasdan tabiatga katta zarar yetkazayotganligi sabab bo'lgan edi. Afsuski, amalga oshirilayotgan qator islohotlar ma'lum bir kimsalarni chetlab o'tyapti shekilli. Misol uchun Xorazmda, aniqrog'i Gurlan tumanida 81 tub Turong'il daraxti noqonuniy kesilganligi haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Muxbirimiz vaziyatga oydinlik kiritdi.
Malum ki, son yıllarda hududlarını ko'kalamzorlashtirish, daraxt va butalarni muhofaza qilish hamda yashil maydonlarni kengaytirish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Qimmatbaho navli daraxt va butalar kesilishiga moratoriy ham joriy qilingan. Lekin ayrim hollarda bilib-bilmay daraxtlarni noqonuniy kesish bilan bog'liq holatlar ham uchramoqda. Xususan, kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Xorazmda fermer 81 tup daraxtni kesib tashlagani haqida ma'lum qilindi. Bu holatni o'rganish uchun tumanda bo'ldik. Voqea bo'yicha mutaxassislarning ma'lumotlari quyidagicha. Nazorat tadbirlari davomida Gurlan tumanida joylashgan fermer xo'jaligi tomonidan 81 tup biologik sog'lom bo'lgan to'rang'il daraxtini kesilganlik holati aniqlandi. Ushbu holatda tabiatga 618 million so'm zarar yetkazilganligi hisoblab chiqildi. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 198-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Gurlan tumanida aniqlangan ushbu holat yuzasidan bugungi kunda viloyat ekologiya atrof muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda moratoriy talablarini qat'iy rioya qilinishi yuzasidan targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda. Yuqoridagi qonunbuzilish holatlarini oldini olish maqsadida viloyat hududidagi fermer xo'jaliklari jismoniy shaxslarga moratoriy talablari qat'iy tushuntirilib, nazoratga olingan. Bugun har birimiz tabiatga nisbatan ehtiyotkorona munosabatda bo'lishimiz kerak. Ona yerimiz, zilol suv, musaffo havo, go'zal tabiatni asrash ulardan samarali hamda tejab foydalanishga esa mas'ulmiz. Salomat Rajabova, Mansur Do'stjonov, Xorazm yoshlar. Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasida ozonni buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatish milliy dasturi bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Bu bo'yicha tegishli qarorlar ham qabul qilingan. Ya'ni ozon qatlamini buzuvchi moddalar va tarkibida ular bo'lgan mahsulotlarning O'zbekistonga importi davlat tomonidan tartibga solinadi. Mazkur tovarlarning respublikaga import qilinishi tegishli ruxsatnomalar bo'yicha amalga oshirilishi belgilangan. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi, vodiy tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari, bojxona qo'mitasi va boshqarmaning kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan xorijdan Marg'ilon shahrida faoliyat yurituvchi korxona nomiga olib kelingan tovarlarni import qilish maqsadida taqdim etilgan bojxona yuk deklaratsiyasi asosida bojxona omborida ko'rikdan o'tkazildi. Bojxona ko'rigi davomida hujjatlarda ko'rsatilgan freon tovarlarining O'zbekiston Respublikasiga import qilishda ruxsatnomalar talab etiladigan ozonni buzuvchi moddalar ro'yxatiga kiritilganligi o'rganildi. Holatga aniqlik kiritilgunga qadar frionli tovarlar vaqtincha saqlovga olindi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida umumiy qiymati 145 million so'mlik 152 dona tarkibida ozonni buzuvchi moddalar mavjud bo'lgan tovarlarning esa ro'yxatiga kiritilgan frion tovarlarini tegishli ruxsatnomalarsiz import qilinishiga chek qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugungi kunda O'zbekistonda tibbiy, donorlik, san'at va madaniyat, ekologiya kabi 10 dan ortiq yo'nalishlarda volontyorlar faoliyat olib bormoqda. O'zbekiston axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan matbuot anjumani respublikamizda volontyorlik faoliyatiga oid amalga oshirilayotgan ishlar va yangi rejalar mavzusiga bag'ishlandi. Volontyorlik olamni yaxshilash, insonlarning og'irini yengil qilish yo'lidagi beg'araz yordam ko'rsatish faoliyati. O'zbekistonda ushbu faoliyatni amalga oshirishning huquqiy asoslari yaratilishi bilan volontyorlarning huquq va majburiyatlari ham belgilangan. Aslida ushbu faoliyat turini qonuniylashtirilishiga nega zarurat tug'ildi? Volontyorlik ertaga tekin ishga aylanib qolmaydimi? İş berayotgan inson kimgadir oylik berishdan ko'ra volontyorlarni jalb qilib, huquqini buzib qo'yish xavfi bor-ku degan narsa keladi xayolga. Mana shu narsani oldini olish maqsadida qonunimizda aynan 20 soat sharti yozilgan. Agarda har bir tashkilot yoki korxona volontyorni jalb qilayotgan bir paytda 20 soatdan ortiq uni vaqtini olsa, u bilan volontyorlik shartnomasini tuzishi shart. Matbuot anjumanida ma'lumot berilishicha, shu yilning mart oyidan 70 ta volontyorlik loyihalari Yoshlar ishlari agentligi tomonidan bosqichma-bosqich moliyalashtiriladi. Bundan tashqari volontyorlar madhiyasini yaratish, ekovolontyorlar harakatini boshlash kabi rejalar qilingan. Aytilishicha, 2024 yil mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar ichida volontyorlar yili deb e'lon qilingan. Shunga ko'ra O'zbekistonda ham qator tadbirlarni o'tkazish rejalashtirilgan. Shahnoza Haydarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni loyihasi yuzasidan e'lon.
O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirish bo'yicha davlat dasturi va uni tasdiqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni loyihalari ishlab chiqilib, keng jamoatchilik muhokamasi uchun www.uzbekistan2030.uz va regulation.gov.uz veb-saytlarga joylashtirildi. Davlat dasturi loyihasida O'zbekiston 2030 strategiyasining 5 ta yo'nalishi kesimida 2024-yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar va ishlab chiqilishi lozim bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar ro'yxatlari belgilanmoqda. Bunda yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy-iqtisodiy, ekologiya, davlat boshqaruvi, sud huquq, xavfsizlik va tashqi siyosat yo'nalishlarida 2024-yilga mo'ljallangan keng ko'lamli islohotlar nazarda tutilgan. Loyihalar joriy yilning 9-fevral kuniga qadar keng jamoatchilik va ekspertlik muhokamalaridan o'tkaziladi. Hurmatli fuqarolar, davlat dasturi va farmon loyihalariga takliflar yuborib, vatanimiz taraqqiyoti uchun o'z hissangizni qo'shing. Davom etamiz. Mahalla tushunchasi yurtimizda qadimdan mavjud. Bugun u o'zbek xalqining ma'muriy hududiy birlik kesimida o'zini o'zi boshqarish organidir. Yurtimizda 9400 dan ziyod mahalla bor bo'lib, ularda 66 mingdan ziyod xodim faoliyat yuritib kelmoqda. Ko'plab ijtimoiy, moliyaviy, ma'naviy masalalar mahallaning o'zida yechim topishi mumkin. Shuning uchun ham hozirda mahallalarga e'tibor ortgan. O'zbekiston mahallalar uyushmasi tomonidan yo'lga qo'yilgan yangi loyiha haqida Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. Joriy yilning 17-yanvarida O'zbekiston mahallalari uyushmasining ta'sis konferensiyasi o'tkazilgan edi. Unda yangi uyushmaga mas'ullar saylanib, faoliyat yo'nalishlari belgilab olindi. Ayni uyushma mahallalardagi o'zaro ahillik va hurmatni mustahkamlash maqsadida gastronomik festival loyihasini boshladi. Poytaxtimizning Shayxontohur tumani 1-sektorda joylashgan mahallalar faollari Huvaydo mahallasi guzarida milliy qadriyatlarimizga amal qilib, ezgu maqsad sari birgalikda harakatlandi. O'zbekistonda juda katta loyihalar davom etyapti. Ayniqsa shu mahallalarga xos mana 3 avlod deymiz, mahallada duduga loyihalari. O'sha bularni tarkibida mana endi bizda yana rivojlantirish uchun buni yana qiziqarli bo'lish uchun bugun gastronomik festival, ya'ni mahallalar aro o'sha havaskorlar o'rtasida osh damlash musobaqasi. Bu faqat oshpazlardan yoki qanaqadir artist yoki taniqli odamlardan emas, oddiy mahallaning fuqarolaridan o'sha an'anaviy oshlar damlab yuradigan bo'ladi. Mana yig'ilgan holda oshlar festivaliga o'z hissamizni bugun qo'shib boshladik. Gastronomik festivalda yoshlar vakillari ham ishtirok etdilar. Mahalladagi hokim yordamchilari esa amalga oshirayotgan ishlari bilan bo'lishdi. Foyda mahallasida 415 ta xonadon bo'lib, shundan 3393 ta aholi bor. Bundan 35%ini yoshlar tashkil qiladi. Kasb hunarga o'qitish bor bizda. Kasb hunarga o'qitamiz, ishsizlarni ish bilan ta'minlaymiz. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deganlarga kredit, subsidiya asosida yordamlar qilamiz biz. Mahallalardagi an'analarni tiklashga qaratilgan gastronomik festival ayniqsa yoshi ulug' insonlarni xursand qildi. Ular aynan 3 avlod o'rtasidagi muloqot tinch totuvlikka, hamjihatlikka xizmat qilishidan shod bo'ldilar. Qanchalik odamlar bir yaqin bo'ladigan bo'lsa, bolalar tarbiyasi shunchalik foydasi ko'p bo'ladi. Bitta bolaga 7 qo'shni ota-ona deganda biz ham chetda qolmay bolalarni nima qilsam, borvasam, maktabga kelsam, nima ish qilsam, doim birimizni tergab turishimiz kerak. Chunki bizdan keyin ertaga hayot davom etadi. Shu bolalarimiz hozir yaxshi yetilib qolsa, yaxshi tarbiya olsa, yaxshi ilm oladigan bo'lsa, bizdan keyin otalarimiz, amakilarimiz mana tarbiya qiluvdi, mana bu shukrlikka yetib keldi degan narsalardan eshitib yurish hamma nasib bo'lsin. Festivalda hatto ayrim mahallalar raislarining o'zlari oshpazlikka kirishib ketishdi. Qozonlarda turli usullarda palovlar damlandi. Festivalga O'zbekiston mahallalari uyushmasi Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i, Toshkent shahar hokimligi vakillari ham tashrif buyurishdi. Endilikda ushbu festival poytaxtdagi har bir mahallani qamrab olishi, Navro'zda esa uning shahar bosqichi o'tkazilishi ma'lum qilindi. Azizaxon Ilyosxon va Rahmatilla Qudratov, yoshlar. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.